Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilarimiz. Ko'rishinglar mumkin, bizga shunaqangi kattakon gilamlarimizdan keldi. Вообще zo'r. Mana uni qaranglar, soyanglarda ham zo'r turadi. Chetlari shunaqa popili bo'ladi. Materiallariga gap bo'lishi mumkin emas. Hurmatli azizlar, mana uni qaranglar, har xil ranglardan kelgan. Versace deysizlarmi? Versacelardan ham olib keltirib qo'yganmiz. Qaranglar, вообще ranglari hammasi сочный printlarda. Bularimizni naqqina bir u yoq bu yog'i bilan bir 50 xil ranglardan sotuvga kelgan. Mana bu ranglarni qaranglar. Вообще neoklassika. Narxlari atiga 350 ming so'mdan kelib xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Xo'p, va undan tashqari super скидка da shunaqangi qalin ko'rpalarimizni ham aksiyaga qo'yib yubordik. Xo'p, 250 ming so'mdan. O'zi qaranglar, bu yoqda 350 ming so'mdan sotilyotgandi. 250 ming so'mdan qo'yib yubordik. 2 kishilik qalin ko'rpani 250 ming so'mdan kelib xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Va undan tashqari bu yoqdagi qaynoq chegirmada bir kishilik постель larimizni 99 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. 2 kishiliklarni 160 ming, 150 ming va undan tashqari shunaqangi постель larni 130 ming so'mdan оптом narxlarda donaga 140 mingdan qo'ydik. Оптом chilar kelib foydalanib qoladigan joyi. Va undan tashqari shunaqangi покрывал наволочка larni narxlarini atiga 240 ming so'mdan qo'ydik. Sifatlari bomba, bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni kutib qolamiz.